assalomu alaykum avtocad darslarini boshlashdan oldin birinchi bo'lib avtocad programmasini установка qilishni o'rganib olamiz bu darsimizda avtocad programmasini ya'ni avtocad dasturini qanday qilib kompyuterga to'g'ri o'rnatishni o'rganamiz I, agar diskni qo'ygan bo'lsanglar AutoCAD programmasi bilan да moy kompyuterga kirib diskni yuklaymiz ikki marta bosib bosibobizda bizda mana bunaqa oynacha chiqadi bu oynachada устаnовкani tanlaymiz hozircha ozgina kutamiz bu darsimda de, faqat ustanovкаni emas yana установка bo'lgandan keyin uh, aktivatsiyani ham ko'rsatib beraman uh, bu aktivatsiya bilan sizlar bemalol xohlagancha vaqt uh, avtokat ustida ishlashinglar mumkin agar aktivatsiya qilmasanglar unda bir oy vaqt beriladi bir oydan keyin уже avtoa ishlatolmaysizlar endi mana boshqa oynacha chiqdi ko'rgan bo'lsanglar bu yerda установка программ qizil bilan belgilangan joyini tanlayman bir marta bosib yuboraman endi keyingi oynachida hech narsa o'zgartirish kiritmaymiz hammasini o'zida ya'ni avtokat ikki ming o'n birga галочка qo'yib qo'yamiz hamda tilidan русский языкni tanlaymiz tepadan списокdan hamda далее bosamiz keyingi oynachada i accept degan joyga галочка qo'yib qo'yamiz hozir turgan joyim bu degani mana bu litsenziyani qa mana bu litsenziyaga roziman degan галочка bo'ladi ya'ni biza bu litsenziyaga roziligimizni aytamiz shuning uchun shu yerga галочкka qo'yib qo'yamiz Keyin yana далееni bosamiz ana endi bu yerda имяda sizlarda boshqacha bo'lishi mumkin user emas shuning uchun farqi yo'q qanaqa ism bo'lsa ham Biz bu ismni belgilab turib kopiya qilib familiyaga stavich qilamiz hamda bu yerda серийный nomer bilan ключ продуктаni so'rayapti bu narsalarni biz mana bu avtozaпуск oynasidan aktivatsiya aktivatsiyaga kirsakmana bu knopkani bosib yuborsak bizda yana bitta oynacha ochiladi ya'ni disk ichidagi bizda crack papkasida joylashgan agar ochilmasa disk o'ziga kirib мой kompyuter hamda AutoCAD diskini ikki marta bosmiz o'ng tarafini bosib bu yerdan tanlab undan keyin ka kirsanlar xuddi boyagi joy ochiladi endi bu yoqdan manual rasionni ochamiz bizga mana mana bu olti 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 hamda olti to'qqiz olti to'qqiz degan sonlar kerak birinchi olti oltini ko'piya qilamiz keyin boshqa mana bu nachaga o'tamizda серен nomer degan joyiga kichkina joyiga stavit qilamiz uh, hamda olti to'qqiz olti to'qqizni kopiya qilib ikkinchisiga ставить qilamiz endi keyingisida и используя код продукта degan joyda mana bu kodi bor nol c bir degan uni ham belgilab kopiya qilib olamiz hamda ключ продукта degan joyga stavit qilamiz ana endi bo'ldi endi uh, Daliyani bosishim mumkin da, keyingi oynachada uh, bizga ma'lumot keltirilyapti ya'ni avtocatni установкаi nastroykalari, tili o'rischa papkasi с program files Autodesk Autocad 2011 ming litsenziyani turi uh, bitta foydalanuvchi uchun чип установки tipovaya har doimgide va hokazo e bu yerda просто uh, установка bosib yuboramiz keyin uh, bizda oynacha uh, chiqadi bu oynachada biza dani bosib yuborsak bo'ldi ana endi установка ketdi bizaga устаnновка oynachasini oyna ochib berishdi bizda birinchi bor framework Runtime uchu besh servis pa birinchisi установка bo'ladi keyin xuddi shu platformani ikkinchi versiyasi hamda uchinchi versiyasi keyin uchu beshinchi versiyasi undan keyin direct x to'qqiz keyin faro degan programma keyin material ikki ming o'n birga uni три д ishlatilinadi bizaga aloqasi yo'q hamda rasmlar u ham d ga aloqada hamma shu programmalar ustanovka bo'lgandan keyin bizda AutoCAD programmasi ustanovka bo'ladi endi hech narsaga temaymiz kutamiz Bizda keyingi oynacha chiqqunicha ungacha mana fondagi rasm o'zgarib o'zgarib turishi mumkin lekin endi hech narsaga tegmaymiz faqatgina kutamiz запись cho'zilib e, ketmasligi uchun man sizlar bilan vaqtinchalik xayrlashib turaman ya'ni pauzani bosib turaman lekin ustanovka e, bo'lishi bilan yana orqaga qaytaman sizlarda xuddi сразу qaytganimdek tuyuladi ana bo'ldi ustanovka завершена deb chiqdi bizada keyingi oynacha e, man yana qaytdim ancha vaqt o'tdi bir yigirma minutcha vaqt o'tdi lekin sizlarda xuddi bir sekund vaqt o'tgandek xuddi bir sekunddan eyin qaytib kelgandek tuyulishi mumkin hayron bo'lmanglar man prosta pauzani bosib turgan edim agar avtoкад ikki ming o'n bir degani yonida bunaqa yashil galochka bo'lib turib hamda выполнено deb yozsa значит bizada aвтoкад установкаsi tugagan bo'ladi endi готовы knopkasini bosib o'ramiz. bizada internet explorerni ochadi brauzerni kerak emas yopib yuboramiz endi mana AutoCAD рабочий stolda paydo bo'ldi bizda. endi uni 2 marta bosib запуск qilamiz boshida ancha o'ylanadi chunki birinchi marta установкa qilyapmiz u sizlarda tezroq bo'lishi mumkin chunki bu kompyuter konfiguratsiyasiga bog'liq manda oddiy konfiguratsiya ana endi bizada лицензиrование avtodesk degan o'ynacha chiqadi Bizi mana aktivatsия qilishimiz kerak avtocadda mana b bu yerda ham yozib qo'yibdi требуется акtiвация deb endi акtiвировать qilish uchun bizda активироvatь knopkasi turibdi активировать knopkasini bosamiz endi bu yoqda biza uh, birinchi Um, bo'lib um, buni yopib turamizda hmm, bu oynachani ham bu oynachani ham yopib turamiz um, birinchi qiladigan ishimiz um, crack papkasini ichida bizda uh, ikkita fayl bor xf a ikki ming o'n bir o'ttiz ikki bit hamda xf a ikki ming o'n bir oltmish to'rt bits endi kimda operatsion tizimi o'ttiz ikki bitli bo'lsa unda bunisini agar kimda 64 bitli bo'lsa bunisini no. ko'pincha hammada 32 bitli bo'ladi endi bu fayl bizga nima kerak endi biz мой kompyuter с дискиprogрамм файлga kiramiz bu yerda отображать bu yerda avтодеск pапkasiga kiramiz avto ikki kiramiz, o'n 2011. ana endi mana shu papkani ichiga bizar buyog'dan mana bu faylni kopiya qilib tashlab yuborishimiz kerak копировать hamda вставить ana endi biza buni ochib ochgandan keyin bizada mana bunaqa oynacha ochiladi autodesk products ikki o'n bir degan mana bu yoqdan mem patchni bizda hali aytyapti yo'q deyapti birinchi ochish kerak deyapti unda ochamiz avtokatni qilamiz ana endi men paytni bosib ko'ramiz pa bosgandan keyin ko'rib turibsizlar mana bu o'ynacha chiqdi manda success degan saksessfu ya'ni hammasi zo'r zo'r bo'ldi hammasi yaxshi o'tdi error degan yozuv ko'rsanglar значит nimanidir noto'g'ri qilgansizlar o'shaning uchun yana bir marta takrorlab o'taman Crack, papkasidan XFA 2011-32 bit yoki 64 bit kimni operatsioн sistemasi nechi bitli bo'lsa manda 32 bitli shuning uchun 32 ikki bitlini olib ko'piya qilib hamda AutoCAD papkasiga ya'ni s disk Program Files papkasi hamda avtodesk papkasi undan keyin avtocat ikki ming o'n bir papkasiga mana shu faylni kopiya qilib tashiymiz endi uh, keyin buni ochib olamiz bu oynachani ya'ni mana shu programmani undan keyin avtokatni o'zini ochamiz avtokatni o'zini ochgandan keyin bizada mana bu oynacha chiqadi лицензирование автodeska hamda shu oynacha chiqqanda biz uh, avtodesk products 2011, uh, ya'ni mana mana bu programmani запуск qilganimizda mana bu oynacha chiqadi mana shu oynachadan mem patch degan Uh, knopkani bosibuoramiz shunda bizda de success degan oynacha chiqish kerak hamda unda saxis patch degan yozuv chiqish kerak uh, endi kerak emas oynachalarni vерну chiamiz OK bosamiz uh, endi qiladigan ishimiz uh, aktiвироватtь knopkasini bosamiz ana endi aktivirovat knopkasini bosgandan keyin menda boshqa oynacha chiqdi lisензирование avtodeska

keyin bizda kod zaprosi degan narsa chiqadi esinglarda qolsin bu ko'p programmalarda bor kod zaprosi, ya'ni mana bunaqa kodni beradi bizga. E, inglizchasiga request code deyiladi e, mana shu kodni biz belgilab olib undan keyin e, Ctrl c orqali kopiya qilib olishimiz kerak ya'ni klavish control C ni bosamiz control C ni bosdim endi men mana mana bu oynachadan request degan joyga mana buni hammasini belgilab o'chirib tashlayman Delete orqali endi control v orqali mana shu yerga qo'yaman oddiy v w emas oddiy v control v ni bossam stavit komandasi ishlatiladi endi generate ni bosishim kerak Generate ni bosganimdan keyin mana bunaqa kod chiqadi esinglarda bo'lsin agar sizlarda mana bu yerda qaysidir harf yo'q bo'lsa bizda mana bu yerda de, error degan yozuv chiqadi shuning uchun mana buni tekshirib olinglar har bitta harfi tushganligiga amin bo'linglar ya'ni уверен bo'linglar Mana har bitta harfi har bitta soni kodini oxirigacha bu yoqqa tushgan hamda bizda aktivatsiya uchun kerak bo'ladigan mana mana bu kod paydo bo'ladi endi buni olamiz kopiya qilib olamiz belgilab turib hammasini ham hamda mana bu oynachada o'zi bizda лицензированный автоdesk oynachasida bu yoqdan tanlaymiz у меня есть код активации degan joyni tanlaymizda ana endi birinchisiga kursorni qo'yib turib ctrl v ni bosib bosibyuoramiz ya'ni ctrl v ni mana menda hamma kod tushdi işte, Uh, tekshiringlar <mimilkansi> hamma kod to'g'ri tushgan <-kansi> bo'lishi kerak ya'ni mana besh d v r bu yerda ham besh d v r keyingisi uch s z yu bu yerda ham uch s z yu va hokazo ana endi далее knopkasini bosib endi mana mana bu oynacha chiqishi kerak aktivatsiya avtokат ikki ming o'n bir выполнена degan yozuv обязательно chiqishi kerak agar chiqmasa unda qaysidir qadamda noto'g'ri qilgansizlar hamda bizda mana bu yerda галочка chiqishi kerak mana buni ichida hamda aактивировать лиsензию degan yozuv chiqishi kerak hamda bizada bizani aktivatsiyamiz mana bu joyda saqlanadi ya'ni документ settings va hokazo mana shu oynacha chiqqandan keyin gotova knopkasini bosamizmana bu oynacha kerak emas uje Autodesk products 2011 ming yopib qo'ysak ham bo'ladi Uh, bizada mana bu o'ynachilar umuman kerak emas bu yerda нет спaсибо ga qo'yib hamda ok tugmasini bosib endi hmm. uh, kim agar uh, video darsini ko'rmoqchi bo'lsa yana qo'shimcha avtokat o'zi tayyorlagan faqat bu video darsliklar juda yam kam hamda umuman tushunarsiz deb o'ylayman endi boshi uchun tushunarsiz agar kim avtokatda ishlayotgan bo'lsa oshu odamga tushunarli bo'lishi mumkin o'shaning uchun mana mana shu yerdan xohlaganini bosib videoni ko'rishi mumkin lekin man har doim buni показывать это диалоговое окно при запуске degan joyda галочкi olib tashlaymanda bu oynachani yopib qo'yaman endi master оптимизация производительности bu o'ynachani ham yopib qo'yaman ana endi tabriklayman agar kimda aktivatsiya muvaffaqiyatli o'tgan bo'lsa bizada mana avtokad programmasi ishga tushdi endi birinchi qiladigan ishimiz mana bu tepadan mana mana bu joyda ya'ni рабочий prostranstvodan birinchi qiladigan ishimiz списокi ochamiz ochgandan keyin классический автокатa o'tkazamiz chunki men hali yana ko'rsatib yana eslatib o'taman bu joyi chunki biz bizani hamma darslarimiz mana shu рабочий prostranstvo asosida o'tadi ya'ni классический автокад degan рабочий prostranstvoda o'tadi bu ish muhiti tarjimasida ish muhiti deyiladi o'shaning uchun biz классический avtokad degan ish muhitida ishlaymiz endi kerak emas oynachalarni x yordamida yopib tashlaymiz bunisini ham yopib tashlaymiz mana bo'ldi agar sizlarda ham muvaffaqiyatli o'tgan bo'lsa unda bemalol keyingi darslarga o'tishinglar mumkin bu darsimiz tugadi keyingi darslargacha keyingi darsdan уже uh, birinchi darsni boshlaymiz boshlang'ich darsni avtokad bo'yicha uh, ketma ketigi ko'rishiglarni so'rardim darslarni chunki bittasini o'tkazib yuborishinglar ikkinchi darsda tushunmasliginglar mumkin o'shaning uchun unda uh, keyingi darslargacha xayr